Yerda mehnat qilib rizq undirish insondan katta tajriba va omilkorlikni talab etadigan jarayon. Quvonarlisi qishloq hududlarimizda yashaydigan yurtdoshlarimiz bu yumushning hadisini puxta egallashgan. Shu bois tomorqadan olinayotgan foyda evaziga aholining daromadi ortishi barobarida bozorlar to'kinligi ham ta'minlanmoqda. Mavzuni muxbirimiz Vobkent tumani misolida davom ettiradi. Ta'kidlash o'rinliki, bugun mamlakatimizda tomorqa xo'jaliklari faoliyatini kengaytirish, ularga xizmat ko'rsatishning yangicha tizimini yaratish, aholi ehtiyojiga qarab qo'shimcha tomorqa yerlari ajratish borasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Vobkentlik tomorqachilar ham mavjud imkoniyatlardan samarali foydalanib, el ma'murchiligiga munosib hissa qo'shib kelishmoqda. Shakarkentlik Ibrohim Niyozov oila a'zolari bilan mo'jazgina tomorqa yerda mehnat qilib, ro'zg'origa daromad va baraka olib kelayotgan bo'lsa, Muxtor ota Fayzullayev esa issiqxona usulda ertangi anjir va anor yetishtirish bilan shug'ullanib keladi. Ko'rsatuvlik 2 dona tiplisam bor. Shuning ichidan 3 hosil olganman. 3-chi hosil. 1-chi hosilni ko'chat yetkizganman. 2-chi hosilga kartoshka yetkizganman. 3-chi hosilga lo'blo qilganman. Mehnat qilsang rohat ko'r. Mehnat qilgandan keyin orqasidan rohat ko'ramiz. Xo'sh, ana 80 million, 100 million daromad qilaman 1 yilga. Ana tiplisamdan, tomorqamdan daromad qilaman. Ana ketidan to'y qildik. Mashinalar oldik, Xudoga shukr. O'g'illarni uylantiramiz, Xudoga shukr. Mana mehnatni ketidan hammasi bo'lib. Mana shu o'zimning 5 ta kelinim bor. 5 ta o'g'lim bor. O'g'illarim, kelinlarim bilan qilaman hammasini. Ana yaqinga selektor bo'ldi. Ana aholiga tomorqa yerlar berish masalasini qo'ydilar. Juda dozalib masalasiga. Ana Xudoga shukr 10 sotik, 20 sotikdan tomorqani olib mehnat qilsa, uni ketidan rohatini ko'radi. Prezidentimizga rahmat. Şarı şunca şarı takla bir gelle. Bir mahalla bir mahsulot tam öyle asosida fukarolarımız ozg'ovqat mahsulotlarını yetishtiryaptilar. Bundan aholimiz juda mamnun. Çünkü işsiz xotin kızlarımız bandligi ta'minlandi. Bahorgi ekinda kartoshka mahsulotini yetishtirgan edik. Hozir endi loviya ekildi. Undan keyin 90 bosta ekinlarni ekib xonadonda daromadni oshirib boryapti. Tomorqachi mirishkorlarga tuman fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi tomonidan amaliy yordam ko'rsatib kelinayotgani ularning ayrim muammolarini hal qilishda, faoliyat turlarini kengaytirishda qo'l kelyapti. Jumladan, Mirvoshi mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi Barin qishlog'i aholisi tuman fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashiga mavjud suv tanqisligini bartaraf etish yuzasidan murojaat qilishgan edi. Kengash tomonidan o'rnatib berilgan suv qudug'i yordamida bugun aholi tomorqa yerlari obu hayotga qonmoqda. Ana joriy yilda aholining tomorqaga bo'lgan talabini qondirish maqsadida Vobkent tumanida 594 gektar paxtadan paxta maydonlaridan aholiga tomorqa yerlari ajratildi. 5100 ta fuqaro yer auksion orqali 10 sotikli tomorqaga ega bo'ldi. 10 sotikli yer olgan fuqarolarimizga bizning tomorqa xizmatlarimiz tomonidan sifatli urug'lar yetishtirilyapti. Bir kontur bir mahsulot tamoyil asosida hosillar yetishtirilib, hosil yetishtirgandan keyin tomorqa xizmatlarimiz tomonidan yetishtirilgan hosillarni bozor narxida sotib olish ishlari ham amalga oshirilyapti. Bundan aholimiz juda xursand. Mana yaqinda muhtaram prezidentimiz tomonlaridan o'tkazilgan video selektorda fuqarolarimizga yana yer ajratish borasida aytib o'tdilar. Bundan bizning aholimiz juda xursand bo'ldi. Albatta, tomorqa yerlardan samarali foydalanish maqsadida olib borilayotgan amaliy ishlar bejiz emas. Sababi tomorqachilik aholi bandligini ta'minlashda, ularning daromadini oshirishda, bozorlarimizda narxning pasayishiga, oziq-ovqat xavfsizligini yumshatishga munosib hissa bo'lib qo'shilishi bilan o'ziga xos ahamiyat kasb etadi.